Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkıbatı lilmuttakîn. Ve salatu ve selamu alâ hayri hukfî Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabî ecmaîn. Emmâ bâb. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Ey Suraka! Eğer seni üstünde, seni hüleklerinde Kisra'nın bilek üzükleri bulsak hem de yaraşarken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözlerini Surakat ibn-i Malik radıyallahu anh'u yakalat erken. Surakat ibn-i Malik radıyallahu anh'u. Kureyş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e öldürüşlük niyetiyle darından böyle toplandı. Bu peygamberlikini 13. yılıydı. Kureyş'in kattalar yığılırken Ebu Cehil bu meclisine Banu Haşim, Banu Abdülmuttalib ve Banu Abdülmannaf'tan bugün bura bir kişinin teklif kılmadı. Peki Muhammed aleyhisselam'ı yanına alışık mümkün bugün bura bir kişinin bu meclisine yakın yol etmedi. Peki tamamı Resulullah'ını düşmanlar bo'lgan kishilarni jamladi ve Rasulullohni ishini hal qilishlikni o'rtaga tashladi. Shunday bir dorinadvada to'planib turgan paytlarida eshikni bir kishi taqillatib qoldi. Kirishga ruxsat berildi, bu najdlik bir oqsoqol. Ko'rinishda kirgan iblis edi. Bu majlisga iblis alayhillarni shaxsan o'zi taklif berdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni taqdirini hal qilishlikka maslahat bergan. Bu majlisda xilma-xil takliflar aytilindi. Muhammadni jaziradan chiqarib tashlaydi deydi. Yo'q deb javob berdi Abu Jahl. Uni tarafdorlari yana topib olib kelishadi, yana diloratda davom etadi. Ba'zilar aytdi, Muhammadni qamoq qo'yib bir yerga deydi. Yo'q, tarafdorlar kelib ajrab chiqib ketadi, yana boshlaydi dedi. Shunda Abu Jahl alayhillani har bir qabiladan 7 tanmi, 8 tanmi qabiladan bittadan kuchli, jur'atli, baquvvat yigitlardan tanlaymiz. Muhammadga 8 ta kishi teng nayza uradi va Muhammadning qabilasi qoni 8 ta urug'ga tarqab ketadi. Va Muhammadning urug'i Banu Hoshim 8 ta urug' bilan urushilgani toqat qila olmaydi. Iblis mana shu fikr, mana shu fikr, mana shu fikr. Hatto iblisda yo'q bo'lgan fikrlar Abu Jahlda bo'ldi. Quraysh mana shu ittifoq qildi, Rasulullohni ana shu hijrat qilib chiqib ketmoqchi bo'lgan tunida eshigini aytadi mana shu 8 yoki 9 ta yigit nayza bilan turadi. Ular tong otguncha turishdi. Tong otganda o'zlariga kelib qarashdi, boshlarida hammasida bir siqimdan qum bor edi. Hayron bo'lishib qoqishdi. Ichkariga kelib payg'ambarimizning chiqishligini kechasi bilan kutdi, lekin uzoq chiqmadi. Kirib yotgan payg'ambarimizning to'shagida yotgan kishini shunday o'ldirmoqchi bo'lib nayzani sayish uchun ko'rpani ko'targanda Ali ibn Abi Talib yotgan edi. Rasululloh kechqurun chiqib ketgan edi. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنَ اَيْدِهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ Mana şu ayetlerini okudu Resulullah. Eşikini açık çıktı tünde. Lekin eşiği daha türkenlerin bir atas gözü görgeni yok. Resulullah şunu ötüp geçerken onlarını maskara kılgene yerden bir sıkımdan kumda olup ana şu hamit tasına başka bir sıkımdan kumda koyu ötüp geçkeni de. Tanya attı. Kureyş Resulullah'ını Hamrah Abu Bakir ile Mekke'den çıkıp kendini eşitip dehşet geçişti. Ve bütün yolga, Mekke ile Medine yoludaki bugün barcha yollar, kabilelerge, elçilerge, haberler yetkizişti. Muhammed'nin trigige, ya ki ölgige, 100'te tüye mükafat vada kılındı. Bu elanda kıldı, Kureyş özü hem Mekke ile Medine ortası da tezlik bilen ıskı olanı kovup, özleri ıslaştı başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Madina shimolda bo'lsa, o'zi janubga qarab yurdi. Bu Rasululloh qilgan bir hilasi edi. Chunki Qurayshni istashlik tarafi albatta Madina tomonida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga teskari tomonga Savr g'origa bordi va hamrohi bilan berkinib 3 kun o'tirdi. Qurayshning isqvonlari istab payg'ambarimiz Abu Bakrni izini topdi. Izlar Savr g'origa qarab kelib ketganligini ko'rdi. Kelishdida Muhammad mana shu joyga kelgan dedi. Shunda Umayyad ibn Halaf masxara qilib aytdiki, "Ha bu g'orda og'zida turgan o'rgimchaydi, uyini Muhammad tug'ilgandan beri bor shekilli. Muhammad tug'ilmasdan buni qurganga o'xshaydi. Agar Muhammad kirsa o'rgimchay uy buzilmasmi?" dedi. Vaholanki ularning oyoqlarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va Abu Bakr sidiq ko'rib turar edi. Shunda Abu Bakr sidiq roziyallohu anhu yig'lay boshladi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, "Nimaga yig'layapsiz?" deb so'raganda, "Ya Rasululloh, men o'zim uchun yig'lamayapman. Sizga bir yomon narsa yetkazib bo'lishidan qo'rqib yig'layapman." Abu Bakr Siddiq ne Rasululloh ko'niga taskin berib, "Ey Abu Bakr, hargiz qayg'uga botmang, Alloh biz bilan" dedi.
Şunda Alloh subhanahu va taolo Abu Bakrning qalbiga taskin, sakinat tushirdi va u zot ularni oyoqlariga qararkan ularning gaplarini eshitib turardi. Yo Rasululloh dedi. Agar oyog'ini tayiga qaraganda bizni ko'rishardi-ya dedi. Shunda Rasululloh tamomiy ishonch bilan, Allohning va'dasiga bo'lgan suyanish bilan, "Ey Abu Bakr, 3-chi sheriga Alloh bo'lgan ikkita odam haqida nima deysiz? Alloh siz bilan birga bo'lsa, sizga nima musibat yetadi?" Agar ular qarashmas, ichkariga qarab kirganda ham ko'rmasdi-yu, xuddi Rasululloh chiqib ketganini ko'rmagandek. Bu mu'minni Allohning va'dasiga bo'lgan ishonchi, taqvosi, tavakkuli. Abu Jahl aytdi: "Muhammad hozir biz gapimizni eshitib ham turibdi. Kerak bo'lsa bizni qilayotgan ishimizni ko'rib ham turibdi. Faqat uni sehri kuchliligidan biz uni ko'rmayapmiz." Har qancha harakat qilmasin, Quraysh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hamroh Abu Bakrni topa olmadi. Abu Bakr ning qizi Asmo bint Abu Bakrning oldiga Abu Jahl keldi. "Otang qani?" dedi. "Bilmayman" dedi. Bir shapaloq urdi, Asmoni yerga yiqitib qo'ydi. Keyin ayol kishi bo'lganligidan o'zi xijolat bo'ldi, chiqib ketdi. Quraysh o'zi ustab tuta olmadi. Butun arab qabilalariga mana shu e'lonni qildi. Suraqa ibn Malik roziyallohu anhu o'zini hamrohlari bilan o'zini qabilasida o'tirgan paytda Qurayshning elchilaridan bittasi kelib, yuqorida aytilgan va'dani, mukofotni e'lon qildi. Shunda e'lonni eshitdi, Suraqa 100 ta tuya ta'masiga kirib qoldi. Qana qilsam ekan dedi, lekin o'zini bosdi. Yonidagi odamlarga bildirib qo'ymaslik uchun. Shu e'lon bo'ldi, ozgina suhbatlashib o'tirgandan keyin boshqa bir kishi keldi-da shu majlisga. "O, falon joyda 3 ta odamni ko'rdim" dedi. "Menimcha shu Muhammad bilan Abu Bakr va ularni yo'lboshchi bo'lsa kerak" dedi. Suraqa shart gapni boshqa yoqqa burdida, "Yo, bu falonchi-falonchi-falonchilar tuyosa adashib qopti. O'shlarni istab yurdim, men ularni bilaman" dedi. Gapni boshqa yoqqa burdi. Haligi xabarni ko'tarib kelgan odam, "Mana shunaqa bo'lsa kerak" deb qo'ydi-yu, gap boshqa mavzuga ko'chgandan keyin Suraqa sekin o'rnidan turdi. Uyiga shoshilgancha borib turib, xizmatkorga aytdi: "Otimni tayyorla, qurollarimni tayyorla va hovlini orqa tomonga olib chiq. Biroq meni bunaqa bir tayyorgarlik ko'rgan holda chiqqanimni ko'rmasin. Toki hech kim menga sherik bo'lmasin." Suraqa barcha bir harb jang liboslarini kiydi, otini mindi, ota ham ana shu eng asl sariq otlardan edi. Suraqa uni mali ko'rsa, nihoyatda baland bo'yli, qomati kelishgan, kuchli jangchilardan, kuchli isqvorlardan edi. Tezlik bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni sherigi bilan ketayotganligini topdi. Ularga yaqinlashib, kamar otadigan darajaga yaqin bo'lganda ko'zini oldida bir tutun paydo bo'ldi. Ota va o'zini ko'rdi, tutun paydo bo'ldi, yurishlikka qiynalib qoldi. Bu ustiga yetmagandek, otining oyog'i oldi oyoqlari yerga botib qoldi. Go'yoki temir mix bilan qoqib qo'yilgandek. Bu payg'ambarimizni ko'rgunga qadar choptirib otib ketayotganda ot to'xtaydi, bir marta otdan yiqilib tushadi. Hayron bo'ladi. "E, nima bo'ldi menga? Hali biror marta otdan yiqilmagan bo'ladi Suraqa ibn Malik. Bu yaxshi emas" dedi. "Bu yaxshilik belgisi emas" dedi. Otini minib yana davom etadi, ikkinchi marta yiqiladi. "Bu yaxshi emas" dedi. "Bu haligi irim deb qo'yamiz-ku, shumlanishni boshlaydi. Orqaga qaytadi otini burib. Keyin 100 ta tuya ya" dedi-da, shab yoqqa soladi yana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan paytda boyiga tutun paydo bo'ldi va ikkala oyog'ini oti, otini oyog'i yerga botib qoldi. Har qancha harakat qildi, chiqara olmadi. Shunda Suraqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qarab turib: "Sizlar Robbilarga duo qilinglar, meni qo'yib olsin. Men sizlarga yomonlik yetkazmayman" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday qo'li bilan ishora qildi, otni oyog'i qumdan chiqdi. Otini buryapti, yana boyiga 100 ta tuya ta'masi, yana burdi. Yana ozgina yurgandan keyin yana botib qoldi Rasulullohning ishorasi bilan. Shunda aytdi: "Ey Muhammad, meni qo'yib yubor" dedi. "Men qurollarimni, hamma oziq-ovqatimni, zodimni senga beraman" dedi. Yana qaytib ketyatib, kim orqalardan quvib kelsa qaytarishi va'dasini ham beraman dedi. Endi o'zi omonlik so'rayapti. O'ldirib yoki tiriklarni olib borib tuyani olaman deyotgan odam o'zi omonlik so'rayapti. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi: "Seni zoding u qurollar sahin kerak emas. Tashqariga tan biz orqamizdan quvib kelayotgan odamlarni orqaga qaytarsang kifoya" dedi. Otini burib qaytar ekan, ularni oldiga kelishlikka ruxsat so'radi. Rasululloh ruxsat berdi, keldi. "Ayta, ey Muhammad" dedi. "Men" dedi, "seni diningni zohir bo'lishligini bilaman. Seni ishing arablar o'rtasida yuksalishligini bilaman. Ana shu yuksalgan paytingda, mulking kengaygan paytingda
seni oldinga borsam menga bir ikrom hurmat ko'rsatishligini yozib bermaysan dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga buyurdi bir ozgina bir suv edi parchasiga Abu Bakr yozib berdi. Suvni olar ekan qaytib ketayotganda Rasulullohga qarab turib yurtidan quvg'un bo'lgan kishi boshiga 100 ta tuya tirigi o'riga tikilgan kishi Allohning va'dasiga bo'lgan iymonni ishonch ko'ringki, ey suroqi Kisroni bilay uzuklarini taqsang senga qanday yarasharkin dedi. Suroqa qatib qoldi. Kisro ibn Hurmuz ne dedi? O'sha davrdagi ikkita katta imperiyaning imperatorini Kisro ibn Hurmuzni bilay uzuklarini aytyapsanmi dedi? Ha dedi. Kisroni bilay uzuklarini taqqaningda senga qanday yarasharkin dedi. Suroqa ibn Malik siz bilan bizga o'xshab hayron bo'ldi. O'zi yurtidan quvg'un bo'lgan, orqasidan istiqvolar quvib kelayotgan, tirigi o'ligi 100 ta tuyotin kitilgan kishini bergan va'dasi. Suroqa oqiga qaytdi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan o'rtasida bo'layotgan ishni yashirdi. To Rasululloh Madinaga salomat yetib olganligini bilgandan keyin o'zini qavmiga aytib berdi. Orqasidan boruvdim, mana-mana ishlar bo'ldi, lekin haq haqida hech narsa demadim. Abu Jahl keldi va Suroqani malomat qilishni boshladi. Qo'rqoqlikda, jur'atsizlikda, azm qarosizlikda aybladi. Kunlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkani fath qilgani keldi. Makkani fath qildi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytayotgan paytda Makkadan Suroqa ibn Malik Rasulullohning huzuriga keldi-da va u zotni Makka va Toif o'rtasidagi bir joyda topdi. Jiyaron degan joyda topdi-da oldiga bormoqchi bo'lgan paytda sahobalar nayzalarini ko'plari bilan urib orqalari bilan uni so'kib haydashardi. Yo'qolmar yaqin mushrik, yo'qol. Shunda sizlarni payg'ambarlardan menda qog'oz bor. Menda qog'oz bor dedi-da oradan necha yillar o'tib ketdi. Rasulullohni oldiga bordi. Ya Rasululloh, ashhadu an la ilaha illalloh ashhadu anna Muhammad Rasululloh. Iymon keltirdi. Rahatni ko'rsatdi. Rasululloh oldi vafo qiladigan, ahdiga vafo qiladigan, so'zlar bajariladigan kun. Katta hurmat izzat ikromlarni ko'rsatdi. Suroqa ibn Malik payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashgandan keyin ozgina bir necha oylar o'tgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Rafiqul A'loga safar qildi. Suroqa juda qattiq qayg'uga botdi. Va ana shu davrda Rasulullohning orqasidan 100 ta tuyani mukofoti ta'masida quvib borganidan qattiq pushaymon bo'ldi. Endi bo'lsa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni 100 ta va'da qilingan tuyasi mushriklarda payg'ambarimizning tirnog'ini chekasiga marzini qo'ygan bo'lish uchun. Va juda ko'p qaytarib yurardi. Ey Suroqa, bilay uzuklarda taqsang senga qanday yarashar ekan? Qanday yarashar ekan degan Rasulullohni unga xosatan aytgan gapini juda ko'p qaytarib yurardi. Kunlar o'tdi, kunlar o'tdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Forsga qo'shin tortdi. Musulmonlar muzaffaronal yurishlarini davom ettirdi. Qala ketidan qala, shahar ketidan shahar musulmonlarga taslim bo'ldi. To Sa'd ibn Abi Waqqas boshchiligidagi musulmon lashkari Qodisiyada Forslarni mag'lubiyatga uchratdi. Juda katta o'lja tushdi. Juda katta o'lja tushdi. Sa'd ibn Abi Waqqasning elchisi Umar ibn Xattobga ana shu tushgan o'ljalarni olib xushxabarni yetib keldi. Umar ibn Xattobning oldiga o'ljalar qo'yildi. Bu o'ljalar ichida Kisroni olmos gavhar bilan bezalgan toji bor edi. Uni qimmatbaho zebzatli kiyimlari bor edi. Uni gavharlari bor edi va Rasululloh va'da qilgan bilay uzuklari bor edi. Ularni hatto qo'liga mana shu xazinani olar ekan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan Makkadan qochib ketayotgan davrni esladi. Suroqani chaqirdi. Ey Suroqa dedi, beri kel dedi. Umar ibn Xattob bu xazinalarda tushganligini va musulmonlarni iffat bilan 5dan birini jo'natib yuborganligini ko'rib turib yig'ladi. Xazinaning ichida birodarlar kitoblarda keladi, tarix kitoblarida 30 metrga 30 metrlik bitta butun gilom tushar ekan. 900 tiyinlik bitta gilom. Qimmat madoha oltin gavhar bilan bezalgan. Shuni yumaloq qilib, bitta karvon qilib olib kelganligidan Hazrat Umar ko'radida, bo'lib olsa musulmonlarda haqqi edi, o'ljasi edi. Lekin musulmonlarda iffatini ko'rib turib Hazrat Umar yig'laydi. Ali ibn Abi Talib aytadi. Ya amiral mu'minin, siz iffatli bo'ldingiz, qo'l ostidagilar iffatli bo'ldi.
Agar siz yiydigan ta'magir bo'lganingizda qo'l ostidagilardan ta'magir bo'lasiz dedi. Faruq roziyallohu anhu Kisroni Suloqot ibn Malikni chaqirdi. Kisroni tojini kiygizdi boshiga. Liboslarni kiygizdi va bilak uzugini berganda hamma sahobalar yig'lashdi. Chunki kecha yaqinda Rasulullohning boshiga 100 ta tuya tikilganda orqasidan quvib borgan kishiga Rasulullohning va'dasi haq ekanligini Umar ibn Xattob hammaga ko'rsatgan holda qo'llarga taqib qo'ydi. Bu ajablanadigan joyi yo'q. Chunki intansurulloha yansurkum dedi Alloh taolo. Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi. Qadamlaringizni sobit qiladi dedi. Bu kishilar Rasulullohning va'dasiga ishongan edi. Bu kishilar Rasulullohdan keyin mana shu narsaga yetishdi. Bu kishilar dunyoga qul bo'lmagan edi. Yo'qligida, mashaqqatligida, azobligida xurashdi. Bergan aziyatlar bo'l ekanda. Taqvoda, iymonda, taqvoda turishdi. Keyin Alloh taolo dunyoda to'kib tashadi yaqindagi bularni. Bu holanki bu narsadan ular balaq turishdi. Yo'q edi ham ular rozi edi hayotiga, bor edi ham rozi edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Kisroni bilezuylarni suroq aytganda musulmonlar yig'lagan holda xursandchilik bilan Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar deb takbir aytishardi. So'ng Umar ibn Xattob osmonga qarab turib aytdi: "Parvardigoro, bu dunyoni Muhammad alayhisalomga bermading. Va holanki mendan ko'ra senga mahbubroq edi ham, hurmat ham baloq edi. Parvardigoro, mendan senga yaqinroq bo'lgan, mendan ko'ra yaxshiroq bo'lgan Abu Bakrga ham bermading, endi menga berib qo'yding. Meni bu narsa bilan fitnalantirib qo'ymagan. Parvardigoro, o'zing rioyatingda saqlagin, makringni omonda saqlagin dedi. So'ng mana shu majlisdan turmasdan butun o'tmashiga tushgan o'ljalarni musulmonlarga tarqatib berdi. Bizani ishona olaylik. Suloqot ibn Malik qochib ketayotgan kishining va'dasiga ishondi, payg'ambarimiz va'dasi haqida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayapti hadislarda, qalbingizni Allohga bo'shatib qo'yinglar, Alloh taolo qalbingizga to'g'izib qo'yadi boylikni. Qo'lingizdan faqirlikni ketkazadi deyapti. Nimaga biz ishona olmaymiz? Nimaga biz ishona olmaymiz? Bizga duolarimiz ijobat bo'lishini kechikayotganligi, mushkullarimiz tugamayotganligi, yetishmovchilik tiqilayotganligini sababi bari biz Alloh va Rasulining va'dasiga talab darajasida ishonib suyana olmayapmiz. Alloh subhanahu va taolo taqvo qilib o'zga suyanadigan bandalardan qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.